Qulupnay bemaza deb yozibsiz. Sizga zo'r taklifim bor. Клубника, клубника с baklavoy, шоколад с ежевикой, шоколад mango. Belgilagan profilga o'tib olinglar. Qani, bismillah. Mana bu qulupnoyda bemaza deyolmaysiz. Aniq. Бельгийский шоколад. Bu judayam mazali. Endi mana bu mangoligini yeb ko'ramiz. Qani, bismillah. Mana bu вообще mazali ekan. Mangoligini просто ikki dona sotib olib yeb ko'ringlar-da. Mana bunisi ежевика. Qani. Shokolad judayam mazali. Puliga arziydigan. Mana bunisi вишневый дрожжи ekan, a mana bunisi клубника с baklavoy deb yozilgan, ya'ni pahlavali qulupnoy. Hozir vishyani yeb ko'ramiz. Bular shokoladiga lekin mast bo'lasizlar. Zo'r ekan. Mana bunisi qulupnoy va pahlava. 10dan 10 baho. Zo'r. Originalini, svejisini va optim narxda O'rikzor bozori 4-pavilyon 17-do'kondan topasizlar. Profillarni belgiladim. Profillarga o'tib olsanglar hamma yangiliklardan tez-tez xabardor bo'lasizlar. Dastavka O'zbekiston bo'ylab bor. Ko'rsatilgan nomerga murojaat qilsangiz, sizlarga hamma ma'lumotlarni berishadi. Вообще mazali ekan mana shu.